xudo xohlasa akalar bu juda ko'p sinovdan o'tildi. Eng zo'ri bo'lib chiqdi xudo xohlasa. Endi katta partiyada mana endi chiqdi hoj aka. Mana gap bo'lishi mumkin emas. Mana. Altemur brendi ostida chiqyaptimi? Ha? O'zimizda chiqyapti shu yerda, xudo xohlasa. Mana seximizda chiqyapti. Muzlar aka mana. Sözü sıfatında muzunu hem kuşatıp koyayım ben muz. Hangi de ipleri? Hani yumuşak ayırat, kol kiri yaptık. Hani. Bir ipleri iken ha? İpleri. Bu da kalası, Allah razı olsun diye. Anca çoruk odaları gibi bu da kalası zor buldu. Bu nema faydası vardı bir yeni, yeni mal koyuyor kızı kedin. Akira bunda ayak tüyak ağırı bu medya. Yegane yakışı yukarıda mal. Bu da kalası. Hadi ne yapıp geliyorsun ağzı? Bir keçer kısımlardı. Hazır bunu, nemasını sana veriyoruz. Relasi bor-da. Ha. Mana hozir otormaydi. Motorga nagrusi kelsa tashlaydigan relay qo'yilgan. Otormaydi, taraq qaytib. Mana 1 2 Mana shunaqa bular hoj aka. Shunaqa bular ham salasizmi? Ye. Men changib ketaqasdan changda o'tib o'tiramiz. Ye. Blok aylanib turibdi. Sıraç şu paçalan gitmez, eskiden hesabı gibi. Ha, hem blok meydelemem taşalanmadı, bütüncü taşıma oldu. Bütüncü sekine koymadım, diye ben bitti örgattım. İçi de eğlenme eğlenme. Hani açın çıkanı, göreyi çıkanı. İçine. Hani. Hani, gel. Söz ispatı bana, hiç ne sabı geliyor. Hiç ne sabı geliyor. Malatka boylar, bitti dergisi. Üstü geçiyor. Tergi dergisi, bana hiç ne sabı geliyor. Tergide gördüğünüz çok çıktı, şöyle kabul üstü sakir aldı. O bari bir lan. Azmanımız Bukhara gitti yaptı. Bukhara gel. Ha. Keçe keçe pet, bugün yırtılar. Surxondaryo qashqadaryo chiqib ketdi. Kuniga necha bo'lsa 30-40 ta apparat chiqaramiz. Har kuni, ha? Har kuni. Har Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan akalar, ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva ishqibozlari. Mana bugun haftaning xudo xolasa bugun payshanba kuni, bugun 1-avgust akalar. Bu video 1-avgustda olinyapti. Bu video masalan 1-2 kundan keyin chiqadi. Xijolat bo'lmaysizlar, bugun bir masud deyishingiz mumkin, 1-2 kundan keyin bu videoni qo'yamiz. Xudo xolasa biz akalar Farg'ona viloyati Buvayda tumanidamiz, ya'ni Altemur brendi ostida ishlab chiqarilayotgan katta sexga kelganmiz. Akalar, yangiliklar, juda ham katta yangiliklar bor. Chorvadorlarga oid, xudo xolasa chorvadorlarni o'ylab ukamiz yangiliklarni juda ham katta qilib yuborishdi, xudo xolasa. Alloh barakasini bersin, like va qo'llab-quvvatlab turasizlar. O'tgan safar videomizda aniqlagan akalarimizni bittasiga video olib borib Drabilka olib borib berildi, ikkinchisini topa olganimiz yo'q. Ikkinchisi aloqaga chiqqan yo'q. Iltimos aka, aloqaga chiqing. Drabilkangizni olib ketishingiz yoki aloqaga chiqsangiz, manzilingizni bersangiz, drabilkani olib borib berishadi. Xudo xolasa akalar, Altemur jamoasi ukamiz Boburjon, xudo xolasa Xorazmga ham akalar filallarni ochdi. Xorazmda ham xuddi mana shunaqa sex qilindi, borib ko'rib, ishlatib ko'rib, tanlab hamma yo'q bor akalar. U yerda stol, mana shu temirdan yasaladigan mishalka oxirlar, qo'ylarga, mollarga oxirlar hammasi bor akalar. Bundan tashqari yangilikda eng zo'r akalar, menga eng yoqadigani ancha yildan beri ukamizga aytib iltimos qildiryotib, mana shuni mana qildirdik. Mol, ot, mol boqadigan akalarimizga rezinkani Altemur jamoasi o'zi mana xudo xolasa stanoklarni Xitoydan olib kelishi mana akalar. Altemur brendi ostida rezinkani ishga qo'yishdi, Alloh rozi bo'lsin. O'ta arzon narxda akalar, ishonavering. Olinglar akalar, xudo xolasa hammasini batafsil ma'lumot beramiz. Bittadan laykni bosasizlar, xudo xolasa chiroyli qilib syomka qilib, hamma ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Ukamizni nimalari o'sha nima deydi? Xorazmga ham ochilgan, bemalol mana shu pastdagina raqam adashmasam, shunisa 97-331-88-86 Xorazmga ochilgan. Vohali akalarimiz borib bemalol ko'rib, zakaz berib, ishlatib ko'rib, hamma yoqda olishdi. Stol, mishalka, oxir, xullas temirdan nima yasalsa hamma yo'q o'sha yerda bor akalar. To'liq ma'lumotni beramiz. Like tirsilatib bo'lsa syomkamizni boshladik. Temirbek. Hurmatli obunachilar, syomkamizni boshladik, xudo xolasa. Boburjonda mana. Assalomu alaykum Boburjon. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Oxiri men aytgan narsani qilsangiz, mana juda xursand bo'ldim. Yo'lga qo'ysangiz oxiri ham, ha? Bozor ulama obunachilardan juda ko'p talab bo'lyapti deysiz. Aha. O'zimizga ham ko'p talab bo'ldi. Mana xudo xolasa yechimini qildik. Yechimi topildi. O'zimizda ishlab chiqaryapti, ha? Qadar arzon qildik. O'zimiz ishlab chiqaryapmiz, o'zimiz brend. Yashang. Birovni olib sotib, boshqa qanaqa narsa yo'q. Xudo xolasa sifatini ham tekshirdik. Bu akalar buni ustida ancha ish olib borildi akalar. Buni video davomida ko'rasiz, ancha mehnat bu quyilib chiqdi. Marazinkalarga solindi, qishda qotib qolmasligi, yozda titilib ketmasligi uchun. Oydan oshdan beri turibdi marazinka. Olib chiqqanlar o'sha marazinkadan. Marazinkada, ha? Hozir olib chiqadi. Xudo xolasa yangilikning eng kattasi mana shu akalar. Mol qo'y boqadigan akalarimizga o'sha qo'yga emas, mol ot boqadigan akalarimizga juda ham zo'r akalar. Yevropa standartiga javob beradi. Xudo xolasa akalar
bu juda ko'p sinovdan o'tildi aka, eng zo'ri bo'lib chiqdi xudo xolasa. Endi katta partiyada mana endi chiqdi hozir aka. Mana gap bo'lishi mumkin emas. Mana. Altemir brendi ostida chiqyaptimi? Ha? O'zimizda chiqyapti shu yerda, xudo xolasa. Mana yaqinimizda chiqyapti. Mashalloh, mana. Altemir brendi ostida chiqyapti aka, eng yangi dekodtasi menga mana shu mana. Mana shu narsa kerakdi. Arzon narxda akalar, ham qishda qattiq qolmaydi. Titilib ketmaydi. Mana. Bir yarim oy bo'ldi. Oho, muzeylikni qarang mana aka. Qirov bilan turibdi. Qirov bilan turibdi mana. Ana endi elastik bo'ldi mana. Mashalloh. Haqiqatdan ham. Yumshoq aka, qishda bu darajada qatib ketmaydi mana muzlar aka mana. So'z isbot bilan muzni ham kuzatib qo'yaman mana muz. Anchada iplari. Mana yumshoq aka, qo'l kiryapti qarang. Bu iplari ekan-a? Iplari. Xudo xolasa Alloh rozi bo'lsin aka. Ancha chorvadorlarga xudo xolasa zo'r bo'ldi. Bu nima foydasi bor deb endi yangi mol qo'yga qiziqadigan akalar, bunda oyoq tuyoq og'rig'i bo'lmaydi. Yegani yaxshi yuqadi, mol o'zini komfort his qiladi, yotib turganda tizzasi qattiq tegmaydi. Xudo xolasa ana o'zimizda O'zbekiston o'sha Farg'onada mana Buvaydada Boburjon ukamiz yo'lga qo'yishdi. Ilohim davomiy bo'lsin xudo xolasa. Razmerlarni o'zbitta aytib keting, mashinadan boshlaylik. Razmerlar aka. Uzunasi 1.85. 1.85. Eniga 1.10. 1.10 bitta molga rasa tushar ekanda. Qalinligi aka mana bu joyini o'zi 2. Endi mana bu etlarni hisoblasak 2.5 ga chiqadi. Lekin 2 deymiz, oshchasini aytmoq o'ramiz. Endi ko'pchilik aytyapti, mana bunaqa bitta ikkita hali bu titilib ketadimi degandek bo'lyapti-da. Lekin bundan behijolat. Titilmaydi bu. Titilmasligi ham masalan uchun bu o'zi uzoq turadi. 3 oyga ham bemalol garantiya beraveramiz. Agar mabodo titilib tezda bir atkazib qo'yadigan bo'lsa, almashtirib beramiz. Mana 3 oyga garantiya beriladi. 3 oyga garantiya beramiz, lekin undan ham ko'p beraveramiz. Yumshoq, qarang akalar. Mana shu mol o'zini komfort qiladi. Narxini ham aytib ketingmi shuni sirasi? Narxi aka, mana shu seximiz o'zidan shu yerdan olib ketilsa, 600 ming so'm. 600 ming so'm donasi. Lekin O'zbekiston bo'yicha dastlabki haqi bersak, 700 ming so'mdan dastlabki haqi beryapmiz, bir dona bo'lsa. Bir donasini. Endi avyom kattaroq, ko'proq bo'lsa, dastlabkasini ham, masalan, bayda 600 ming bo'lsa, mashina gaplashib turib, arzonroq qilib yetkazib beraveramiz. Filialingizdan olsa bo'ladi Xorazmdan? Xorazmda filialimizda ham hozir mana shuni birinchi borish endi dastlabki bordi, 700 ming so'm chiqdi. Dastlabkasi endi uzoq bo'lganligi uchun filialni o'zini olib ketsa bo'laveradi. Filialimiz o'zida shu yangilik bo'ldi, xohlasa Xorazm uzoq bo'lganligi hisobiga endi dastlabki qiyin bo'lib qoldi. Yetib borish muddati 15 kun, 20 kun bo'lib ketib qoldi. Keyin hali to'plab turib chiqarish kerak bo'lib qoldi. O'sha yerdan do'kon qilib turib, Urganch sanoat ko'chasiga filialimizni ochdik. Chorva sohasiga, qurilish sohasiga nima narsa kerak bo'lsa, hammasi bor. Hammasi bor, ha? Hammasi bor. Asosan nima nimalar bor? Drabilka, yana nimalar bor? Drabilka, rezinka, qo'l jodi qildik. Samovar, leysa, kareta, oxirlar, ter tutadigan idishlar, stol, kachaklar, hamma narsa qilyapti xudo xolasa. Hamma yo'q bor, ha? Tarmoqni kengaytirib, xudo xolasa. Endi xudo xolasa keyingi tochkalarimizni ham ochishni boshlaymiz, mana davom bo'lsin. Xudo xolasa. Obunachilarimizga qulaylik. Keyin Xorazmda misol uchun drabilkalarimiz uchun o'sha joyni o'zida servisni ham qilib qo'ydik. Xorazmda servis ham bor, ha? Buzilib qolsa yoki endi avvalambor buzilmasin. Misol uchun bir yildami, 3 yildami, pichoq ketadimi, motori ketadimi, qayta ketadigan bo'lsa, hamma zapchaslarni o'sha yerga olib qo'ydik. Bu yerda bitadi ish, ha? Kimgadir setka kerak bo'lib qoladi. Setkalarigacha kerak bo'lsa, voltmetr, bolga kelarigacha olib qo'ydik servisimizga. Hamma zapchasi bor, xudo xolasa. Xudo xolasa. 380, 220 hammasidan boradi, ha? Hammasidan bor. Hammasidan bor. Agar mabodo yo'q, tugab qolsa, bu yoqdan sira jo'natiladi. Tez yetkazib beramiz. Yetkazib beriladi, ha? Gap yo'q. Xudo xolasa, o'tgan safargi nimalar aniqlandimi? Ha, o'tgan safargini Nizomiddin akani tashlab berdim. Narigisini. Videosini bir ikkini qo'yamiz. Nizomiddin aka tashlab berganlari bor video olgan. Bobur aka buni nimasi top telefon qilishmadi bizga. Aloqaga chiqsa apparat turibdi shu yerda. Yetkazib beriladi, manzilini berilsa bo'ldi, ha. Taniganlar bo'lsa mana shu aka endi ismlari ham nima bo'lsa Uzavto deb qo'yibdi nimasini. Uzavto Bobur. Uzavto Bobur degan akkaunt egasi akalar. Agarda akamiz ko'rib turgan bo'lsa iltimos aloqaga chiqing, mana mana shu akkaunt egasi bitta drabilka siz sohibi bo'lgansiz. Xudo xolasa yana aniqlanadi, mana shu akani aniqlab olaylik. Xudo xolasa akani aniqlab olsak, xudo xolasa hech kim qilmagan boshqa ish qilamiz. Xudo xolasa. Xudo xolasa sovg'a sohasida yangilik qilamiz. Sovg'a sohasi, ha. Xudo xolasa keyingi videolarimizdagi mana shu akani bir oydan beri aniqlay olmayapmiz. Aqabaqa tashladik, xudo xolasa. Mana yangilangan varianti. Bunaqa variant misol uchun hozir hech kimda yo'q. Og'zi bunaqa kattasi. Juda ko'pchilik so'radi-da buni. 220 og'zi kattasi yo'q, to'g'ri. 220 og'zi katta, misol uchun yantoq chiqaradi. O'zi azgina bo'ladi, lekin g'ovlab ketadi. To'g'ri. Voha tomonlarda, Qashqadaryo, Surxondaryolarda
bedach qaradi. Katta bo'ladi, sig'maydi. Sig'maydi, to'g'ri. Ularga xudo xolasa ana bemalol. Mana bu yangi apparatimiz, bu 3 million so'mlik apparatimiz. Bu ham 200 yon bo'ldi. Bu ham 200 yon, bu ham 200 yon bo'ldi. Kattaligini farqini bilish uchun 220 voltni bachoqga. Mana. Ye. Buncha tushadi. Tush bo'lagan bunga. Mana, yana yonida joy qolyapti. 5 sm, 5 sm. Mana buni kattaligi 45 sm. 45 santimetr. 45 sant. Ana akalar 200 gram bo'ldi shunchalik katta qilganki, solish oson bo'lsin degan. Bu ham 200 gram bo'ldi, bu ham 200 gram bo'ldi. Ikkalasiga ham bemalol. Yana bunimizga kulich ishlatmaydi hoj aka. Ha. Mana kulich yo'q. Bu yerga qop iladiganlarni qo'yib qo'yganmiz. G'ildiraklari bor. Mana ochilishi, mana bu yerda knopkasi bor. Knopkani ochadi. Setkani almashtirganda tez almashadi. Yaxshi zo'r qutisi buni, ha? Chiqarib. Setkasini shunday almashtirsa bo'ldi. Bo'lgaga yo'qmi endi bu yerda? Yaxshi zo'r bo'pti akalar. Yana kirgizdirib. Ye. Mana akalar. Bo'ldi. Mashalloh. Gap yo'q. 10 sekund vaqt ketadi stil bo'lsa. Kulich topga, gaykasini olibga, rezbasi bo'lib qolmaydi. To'g'ri. Molodes. Gap yo'q. Ishlaringga Alloh baraka bersin. Yangilikdan bo'lgan. Hamma yo'q o'zimiz ukamiz o'zidan chiqqan motorlardan to Xitoyga borib, hammasini o'zlari brendi bilan olib kelyapsa, xudo xolasa. Xudo xolasa aka, hozir motorimiz 2,5 mingta motorimiz kelyapti. O'zimizni tugab qoldi. Altimer brendi. Uni o'rniga o'sha o'zimiz bilan birga hamkor olib keladigan akamizni motorni olib kelib ishlatyapmiz. Zavod bitta, nom boshqa. Nom boshqa. Bejolot motorlarga garantiya, yangi, original. Motorlar qanaqa? Mis, alyumin? Motorlar alyumin, mis hammasidan bor. Hammasidan bor. Lekin o'zimiz sanab ko'ryapmiz. Misga nisbatan alyumin pastroqda ishlaydi, yaxshi effekt beryapti. Alyumin, ha? Ha. Alyumin pastroqda ishlashi bilan yaxshida baribir, ha? Hali ko'p joyda bugun ham bitta akamiz telefon qildi. Zakaz beryapti 3 ta. Ha. Gaplashib, gapni oxirida meniki o'xsham bu ham misa deyapti. Aka, alyumin deb berganmiz, alyumin desak zo'r ishlayapti deyapti. Ha. Misol uchun 500 ming so'm qimmatda mis. Ha. Alyumin kuyib qolsa, 500 ming so'm mis qo'rasa bo'laveradi. Ha. Abada kuyib qoladi. Lekin kuymaydi. Pastroqda ishlaydi, effekti yaxshi. Endi mana oyoqlarini ko'ryapsiz hoj aka. O'nlik. Ugonlik emas, chivillardan qilingan. Qalinligi 4lik. 4lik. Stenkasi. O'zi 10. Ya, o'ta barvoq qiling. Ovozini ham mana bitta eshitasiz, chiqarib ko'rsatamiz. Ovozi yo'q ekan, biz ko'rdik. Sanligi bor. Sanligi bor. Suv quyib yuborsam bo'laradimi? Suv quyib yuborsam bo'laradi. Uni ham hali video davomida ko'rsatamiz. Pichoqlari 26 talik bo'ladi. 26 talik. 380 volt kayfini beraver ekanda bu, ha? Ha, 380 to'k yo'qlarda 220 da kayfini beraveradi. Komplektida mana setkalari. Setka. 3 ta setka bor ekan. 3 ta o'zida bitta turibdi, 4 ta. 4 ta komplekt ketadi. Mana o'zidagini ham. Dastavka xizmati qanaqa bo'ladi bularda endi? Almashamiz. Dastavka xizmati mana O'zbekiston bo'yicha mana hamma aytilgan narxda ichida. Aytilgan narxda ichida O'zbekiston bo'ylab, ha? O'zbekiston bo'ylab. Necha kun yetib boradi uzoq ketsa? Hozirgi kunda 5 kundan 1 haftagacha bo'lib qoldi. 5 kundan 1 haftagacha. Mana bugun ertaga bizga jumadan. Agar mabodo juma kuni telefonni ko'tarilmasak, Telegramdan yoki bir shanba kuni. Ya bo'lsam dushanba kuni. Yaxshi bo'ladi. Yashanba kuni ham bo'lib turib ola olmay qolsak, avvalan bozi uzr. Mana bugun payshanba kuni, mana hozir ham yuklayapmiz. Ketyapti akalar mana. Bugun 3-chi mashinamiz adashmasam. 3-chi mashina. 14 ta yuklanyapti akalar Labo'ga. Ketyapti bag'i Qashqadaryo Denovgacha fit ketar ekan, qarang. Yangi apparatimiz aksariyat. Aksariyat, ha? Bu qaysidan nima qulaylik tomonlari bor buni endi xudo xolasa? Mana ishlatib ko'rsatamiz qulayligini. Eng birinchi ovozi yo'q ekan akalar. Mana qarang. Ovozi yo'q. Ovozi yo'tabas. 5 litr solasizmi? Ha, ha, savol bo'ladi. Voy. Qalab qolish degan narsa yo'q akalar. Tirs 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 solaveradi mana. Bu setkasiz holatda chiqaryapti. Qo'l bilan tajriba tezroq chiqaraman. Hmm.
Moş mu? Moş ha? Umuman motorda o'zgarish bo'lmayapti. Makka jo'xori mana, Makka poya. Bu Makka poyani kattaligini qarang. Teshani sobida yo? Teshani sobida. Teshani sobida, teshani sobida. Makka ham bo'pti o'zi ham. Tetkas holatda chiqariladi. Ha, tetkas holatda. Niye farkı yok yani bu aparatizga? Dur, onu tanlamaydı. Maşallah. Umuman tıkırıp kalıştıkken nasıl yok yani? Motorda hali ki, sen küçülenip kısa motor özgürlük kuradı ya o ağzı. Ya ona kadar nasıl olmaydı? Doğanın parımdan çıkardın, sotası falan bunu ağzı. Ha, sotası yani doğradı. Sotası. Kattakta gördüyse hala. Ha, sotası falan çıkardı bunu. Ha, Mekke, donları. Doğanın parımdan çıkardı. Maşallah. Yağı varken de. Yağı varken bayın okşaydı. Ha. Bu setkasi holatda chiqardi hozir, ha? Setkasi holatda. Setkasi holatda chiqardi. Bu setkasi holatda ham obyekt mana bitta to'sig'i bor-da, hoja aka. O'rtada mana. Bitta. Aha. Mana shu 5-inchi setkasi deymiz. O'zi lekin 4 ta setkasi bor. 4 ta setka ham bilan ketadi. Mana bittasining o'zi yetadi. 220 voltda. 220 volt. Past topga ham ishlaydi, masalan 190 bo'lsa ham shular ishlaydimi? 170, 160 toklarda ham ishlayapti. Lekin misol uchun to'ldirib sololmaydi. Azroq solinadi. Motorni ishlashiga qarab quloq solib ishlatiladi, ha? Qancha buni narxi endi? Qancha chiqardingiz? Narxinimi? Ha. Dastavkasi mana bo'lishi qancha buni? Endi hozirgi kunda bunimiz narxi mana shu ishlab turgan apparatimiz 3 kilovat, 3100 volt. 3100 volt. Original motor qo'yilgan. Sizga hali oldin ham ko'p ko'rsatdik, qaysi motorlar ham bor. Ha. Originaldan qo'yilgan. Narxi 3 million 500 ming so'm. O'zbekiston bo'yicha dastavkasi ichida. 3.5 million so'm. Garantiyasi bor. Garantiyasi 3 oy. 3 oy garantiyasi bor. Motordan boshqa joyga. Motordan boshqa joyiga. Chunki motori yangi, zavodda. Ha. Yoki bir o'ralgan, odmotka bo'lgan motor qo'ysak, ha, garantiya berish joyi desak bo'ladi, lekin yangi bo'lgandan keyin atkas qilmaydi. Xudo xolasa. Buni yana afzallik tomonlari, hoja aka. Shunchaki zo'r 5 ga. Chiqaryapti. Ha. Nagruz ko'p qoldi. Biraz olib kelak, temir-pemir, qaytga tiqqan. Videoda uzumini bir ko'rsataylik shuni. Nechta pichoq bor dedingiz buni? 26 ta. 26 ta pichoq bor. Malatkovoy pichog'i ham bor ekan. Segmentlari ham akalar. Segmentlari ham oddiy arzon segment emas, sinib ketadiganda, ha? Biroq o'sha segmentlari sinaydigan emas, hoja aka. Hammasini endi ara kimdir segment unaqa bunaqa deydi. Endi ularda malatkovoy yo'q bo'lishi mumkin-da. Ha. Chunki malatkovoy mana hozir ko'p joyda ko'rasiz, o'zi don chiqargani effekti zo'r. Ha. Ikkalasi bitta bo'lgandan keyin xudo xolasa atkas qilmaydi. Xudo xolasa. Nima olib keldingiz mana hozir? Bitta chatkas qilardi. Hozir buni nimasini sanab beramiz. Relasi bor-da. Ha. Mana hozir otolmaydi. Motorga nagruzka kelsa tashlaydigan rela qo'yilgan. Otolmaydi, taraqa qaytib. Mana 1 2 2.5 3 bo'ldi. Qisib qolsa nima bo'larkin-da? Ha, nagruzka kelsa motorni kuydirmasdan. Qani yana bitta yurgizing chiqana ko'ray, chiqana. Yoqildi. To'k mana 204 turibdi. Aha. Ketdi, ishlayapti, g'ing'illayapti mana. Ye. Bu degani motorga kuch kelmaydi deganda bu, ha? Shunday. Zo'r gap yo'q-e. Mana haqiqiy ustasi akalar. Ustasi ustada baribir akalar. Hamma sohani o'zini ustasi cho'qqisiga chiqqan narsa qilib olishdi. Yana bu tagida salniga ham bor, qo'shimchasiga. Suv o'tib ketmaydi. Suv o'tib ketmaydi. O'zi shunday ham o'tmaslik moslangan. Hali sizga ko'rsatdim. Moslama qilingan. Moslangan. Yana qo'shimchasi salniga qo'yib qo'ygan. Suv ham qo'yib yuborsa bo'laveradimi? Suv ham mana hozir qo'yib ko'rsatib beramiz, gap isbotidan bo'lsin. Ammo mashinasini zo'r o'ylayapsiz, maladets. Akalar mana qaytdan qanaqa drablika olay deganlarga mana akalar kelsangiz ishlatib xohlagan yo'lingizga solib berishadi mana. Suv deysizmi, shlaga bloq ham qo'yib berishadi akalar. Mana shlaga bo'ladi, hoja aka. Shlaga bo'lgan ham salasizmi? Ye. Voy, o. Butun necha savodi? Butun necha?
Çengi fiyatı okasından çengi ölçüp öldüremiz. İyi. Su diyem yürek çak koy diyor. Şuna kapını ötem sekin kopmayın mı? Irgıt var değil mi? Taşa vardı. Değil mi? Hala değil mi? Yanında seni götürdü. Onun şehrine göre şimdi bütüncü taşa vardı. Bu şuna kapını ötem sekin kopmayın mı? Sınıf sınıf artıp bakayım. Bir yıl açtırdı. Pişik bitken değil. Ağzı yenge koyulgen de kapıyız. Doğru. Hatı atıptı bana. Şimdi bu, şimdi yağım taşa vardı. Hazır ha? Dülü işe attım. Mene gelen. Gördüğünüz çok çıkıyordu. Maşallah. Mən əgələr. Yəni bunda şilaka bulur çıxarılmıyor deyə. Prosta kişinin unca mı çəkə ötüb qayrılı sənə gitməsi gidən. Nəmə deydi? İspatla beri üçün qılındı. Mənə suğulu quyuldu. Yürək çəkə yürək basıb qoydu. Onqa yürək çəkə qoydu. Əgələr mənə. Yəni bunu gördünüz əgər hazır. Toxtab qalardı əgər. Hə. Hə, hazır toxtab qalardı. Küçük gəndə, hə? Küçük gəndə toxtab qalardı. Mən bloktu, bittə blok təşədim. İkidə durub, eylənib durubdu. Yarımta blok, eylənib durubdu. Sıra şu paçalan gitmedi, eskiliğin hesabı. Ha, hem blok meydelemem taşalanmadı, bütüncü taşı vardı. Bütüncü taşı sekinden koymadım, diye ben bitti örgattım. İçi de eğlendim, eğlendim. Hani açın çıkanı, göreyi çıkanı. İçine. Hani. Hani, gel. Söz ispatı bana, hiç nesi bu geliyor. Hiç nesi bu geliyor. Malatka boylar, biti de agisi. Üstü geçiyor. Tagi de agisi, bana hiç nesi bu geliyor. Tagi de gördüğünüz çok çıktı, şöyle kabul üstü sakir adı da. Hmm, maşallah. Suğuların durup. Senliğin avazını işliyorsun mu? Hmm, senliğin avazı ha. İyi, maladeyiz. Gel buluşma gibi. Arkadaşlar bir de like basıp koyuyla şu cahaya. Bu bilen arkadaşlar ne madem mahşimiz? Garantiye belirlerdi kendim. Şu, bütün üçe taşa vardı. Hani, meydelenge yok. Bütün üçe meşineci taşa vardı. Keseyiz, Liboy'a kim keseyiz sınav kuşatı belirler orada. 3,5 milyon som ha? 3,5 milyon som. Özbekistan boyunca dastavkası içidir. Dastavkası içidir arkadaşlar. Olduğundan tolu şart bas. Borga ne bulu belirler? Borga tegeydi. Aha. Şu an çazıl kıladı. Kim bunu verir? Giyap yok, mala desi. Bir de like bas koyuyla ki de. Horazm'da filanımız değil mi şunlar? Horazm'da değil mi şunlar? Aha. Ha. Özbekistan boyunca da olası ders tafkası iki de. Şunlar. Giyap yok. Horazm'ı yani. Borçadım işlet kursatı verin oraya. Ki de bana. 220 volt ki de. 220 volt, 380 volt kayfını veri yaptı. Yani küçük rağdan kereh dikeller için. Bundan. Ağzı küçük rağ. Kulun sel hamyon babı olsun desa. Koy bakay deyin. İki de üçte malı barakeler ya mesela. Yani 3 milyon somluk var. Bundan 500 milyon som pulunu ayırmasa. Kolay rağ. Katta rağ. İrtaki bunun ağabeyinden ki 1 yıl 2 yıl ötüp durup hep kattasını ağabeyi sikirlerdi. Bundan 1 yıl kattasını ağabeyinden makul. 3 milyon som kişi rağı, ağızı kattası 3,5 milyon som. Lekin bu da ağızı 1 yıl vazifeme becerlerdi. Ha, külüç. Burak. Rezbesini öldürüp, bol kekeler, en yakşı bol kekeler koyular. Ben bu şanda hem yıllar ötüp hep yetişim mümkün. Rezbesi. Arka var, daha olası. Arka var. Bu 3 milyon somluk. Bu 3 milyon somluk. Asilios sezon başlandı. O, yegi var. Doğan, doğun bana hemen yok çıkardı. Sotası bile ama gire hemen yok da meydele var adı bana. Doğan da özünü meydele sezon ama buğday, arpa, hül, kuruk, farkı yok. Şok, şabba, yantak, hemen sıkıldı. Silios sıkıldı. En esası. Mesela üyüge 10 sotik, 15 sotik, Mekke 2 ekilerimiz olsa benim ona silios sıkıldı. Bas basıyız burada. İşte artık bana kursat bir anı. Bu yağı var ki de var şu zor çıkardı bu. Kuru, kol, hiç izi tellemeydi. Tellemeydi. Ha? Adım, Mekke Mardak çıkardığımız için yürük setkasını kopyayalımız. Ha. Eğer doğan da özü bulsa, bir yarını setkasını çıkardılar. Un kubir adı. Ha. Ana. Ha, bu bana ağzı bir kaynar. Bir kaynar. Bir şey adı. Doğru. Bir kaynar hakikaten. Ana gidelim. Bitten doğan dönüşüyordu. Eğer kol bulsa, metten çıkarsaydı. Burada samanı, pamanı çıkarsaydı. Geçilirdi. Tek bolor, prinsip kat gönderip kambayınga o'sha irg'itib beradi. Xuddi shuni don don setga qo'yilmagan variantida ishlatib ko'ramiz buni ham. Hashakka? Ha, hashakka. Xuddi shuni don setkasi olib tashalgan hashakka mana. Usti ochib qo'yildi-ku, mana nagining yopig'ida. Mana. Yagi bor, 220 volt ishlaydi, lekin akilar buni ishlatsangiz uyda juda katta nima deydi, ana
Tegirmon olib kelib qo'yganmi deb duvaradi-da, deyam qarang. Hozir aka. 4 lik setkasi, 1.5 lik qo'y bo, mol bo. Bular mana setkalar quruq o'tda ishlatiladi. Quruq o'tda. Ho'l o'tga bo'ladigan bo'lsa, ho'l o'tga o'zi shunday prema chiqadi, mana yerda ho'l o'tni razmeri zazori bor. Ha, regrovkasi bor. Regrovkasi bor. Yirik, mayda, qalbak. Ha. To'rtta ekan, bir ketadi bunda ham. Aha. Mana bunda chiqarib ko'rsatib beramiz hozir. Bo'ldi o'qib ketar ekan, bir ketar quruqda. Borib qolsa bo'ldi ekanda. Yosh bolalarga qo'llanish tavsiya qilinmaydi ekan, yosh kattalarga yaxshi. Ha, hech qaysi apparatni. Ha, ajakkacha ekan, lekin sizsiz bo'ldi, zokir ketar ekan. Ichkarigacha qo'y balarning hisobiga yosh bolalarning odamning qo'li yetib bormaydi ularga. Asosiy chiqaydigan joyidan qo'l tiqishga yetib tushadilar. To'g'ri. Texnika bizga bas. Bu yerda tiqilib qolsa yoki mana osilib qolsa tozalayman deydi. Ha. Bu yerda tushurilish kerak. Shu to'xtagandan tozalagan yaxshi, to'g'rimi? Har bir apparatni tok bilan ishlaydigan narsani o'zi aslida misol uchun xolodilnik bo'ladimi, kir mashina bo'ladimi, zazenlik ham ishlatish kerak qonun qoidasi bo'yicha. To'ppa to'g'ri. Zazenlik. O'zining hayoti uchun, hayotini yaxshi ko'radiganlar uchun zazenlik ham ishlatish kerak. Lekin biz O'zbekiston sharoitida bilmayman, 80-90% odam zazenlik nasi ishlatadi. To'g'ri. Zazenlikning qoidasi ham 2.5 metrga 3 burchak qilib, 280 3 metr degan hududga qarab turib, zak kamroq bo'lsa uzunroq. Zak bizga o'xshagan zakliroq yer bo'lsa 2.5 metr ham yetadi. Uchta qoqib turib, 5 sentidan qalinroqdan pishirib, ana shunga zazenlik naqib hamma narsani ishlatish kerak. Kir mashinalarimiz ham hali dadam elektr dvigatel ustada. Suv o'tib ketadi motoriga. To'kiryapti deydi. Olib kelsa ko'rsa shuni zazenlikdan ishlatinglar. Uylarni bir kelinlar yo qizlar bir narsa bo'lib xudo ko'rsatmasin, bunda suv qolmasin deb ko'p ta'kidlaydi-da. Ayniqsa aristollar yig'ilish kerak ekan-da. Aristollarga ham o'zi hammasi yig'ilish kerak. Aristollarda suv o'tib ketib qolsa, o'zi zavodskoy vilkasida ko'rsangiz, yonida zazenlik nasi bor, tepapasida. Hamma razvedkaga o'zi ulash kerak shu narsani. To'g'ri gapingiz aman. Mana hozir qoholni chiqarilgan varianti. Pastidagi mana ho'l. Makkani donlari ham turibdi. Ajabmi? Mag'a chiqib chiqarib makkani mana. Silos qo'yardi. Silos qo'yib, buni razmerini qisqartirib nima qilsa bo'ladi, ha? Yo, kengaytirsa bo'laveradi. Kengaytirsa. Buni narxi qancha edi bunika? Bunimizning narxi 4 million so'm. 4 million so'm. Mehnati ham ko'proq. Mehnati ham ko'proq. Narigindan bir kunda 2ta qilish to'ndiga bundan bitta ham chiqmaydi-da. Shuning uchun mehnati ham nimaroq? 4 million so'm liboy narsani chiqaradi. Hamma narsani. Hamma narsani chiqaradi. Bizning hamma apparatimiz qohol, ho'l. Qohol endi sholi poyada ko'pcha, sholi poya. Guruch, mana sholi poya, ho'l quruq. Hammasini chiqaradi, ha? Hammasini chiqaradi. Hammasini chiqaradi. Hozir misol blok chiqardik, ana shunda pahol ham chiqasi ko'rsatamiz. Pahol ham chiqadi. Mana bu mana 3 million so'mlik. 3 million so'mlik. Aha. Bo'ldi ekanligi bu. Buni narxi 3 million so'm ekan. 3 kilovat 3 ming abrot. 3 kilovat 3 ming abrot. 220 volt. Aka. 4 kilovat deydi, lekin aka bizni 4 kilovat. Bitta o'zimizga keladi. 4 kilovatlik. Kim xolasa olib borib boshqa yerda 4 kilovat emas. 6.5 kilovatdan solishtirib ko'raveradi. 4 kilovatimiz hammasidan katta. Ha. O'zi 3 kilovatimiz o'zi boshqa yerdagi 4 kilovatlardan tengda. Ha. Shuning uchun quvvatida, ha. Narxi boshqa joyga nisbatan hamma drabilkalarimiz ozgina qimmatroq, lekin sifatini ko'ryapsiz. Ha, sifati zo'r. Hamma narsasi ustida ishlaymiz. Sinov jarayonlari, hozir sizga aytdim, bitta yangiliklar sinovlari ketyapti. Xudo xolasa. Xudo xolasa hali keyingi videolarda yana yangiliklar zo'rlan chiqaramiz. Yangilik juda katta yangiliklar bor ekanlar. Bunimizdan bir xil, faqat og'zi kichikroq. Bo'lga egalik. Salligi yo'q. Yonbosh holatda ho'lda chiqaveradi. Bunda ham bitta ho'l chiqarib ko'rsatay. Bor. Thank you.
Tolib oya. Bu ko'rdim ham demaydiganmi yo'q ha? Bo'ldi, mana sholipoy ham chiqaryapti endi, boshqa narsa. Qo'yaveradi. Sholipoy eng qayishqoq narsadagi da mana. Mana molimiz bor. Molga shunday bersangiz ketdi-da. Gap yo'q mana akalar. Bo'lim bilan nimani chiqarib beradi, sholipoy ana o'sha guruchni poyasi. Bu donsetga qo'yilgan variantda, vaqtdan yutish uchun. Mana qo'ydik. Bitta marda sotmas qolmadi. Donab ketyapti. Necha marta? Hajmi ko'p. Ha. Bu qaysi joylarda? Ha. Bu vaqtga kelib to'liq ochilmas kerak. Ha. Ko'p joylarda bunday yapmaymiz. Me'yorni ortiqcha nagrich bo'lib turib, motor jigir qo'yilyapti. Ha, qo'lni ochib qo'yadi, deshing, ha? Ko'k pas bo'ladi. Nigoraga ko'k holati 20 kg ko'taradigan yuk bo'lsa, ha, buni qo'lni ochib turib 50 kg ko'tarishni qo'yapti. Ha. Bunda 5 minutda kuyib qoladi. To'g'ri gapingiz. Yoki avtomat tashlaydi. Tashlaydi. Endi hali sekin kuygan hisobiga tashlamasligi mumkin. Ha. Shuning ustiga azroq ochib tashlash kerakki, makkani sotan solishda ham 5-6 tashlab turib, chiqib ketganini his qilgandan keyin yana tashlash kerak. Motorga quloq solsangiz bilinadi o'zi ishlashiga. Hali endi birinchi marta ishlatadigan odam baribir qiyinchilik bo'ladi. To'g'ri gapingiz. Lekin kabelni ham uzoq emas, mana ayta razvitka turibdi, o'sha 4 metr, 5 metrni ishlatish kerak. Ha. 3 ochigidan uzoqda bo'lsa, 3 ochigidan promotorga borish kerak. 3 ochigidan promotorga borish kerak. Yoshiga. Animan. Yo 4lik yo 6lik kabelda promotorga borish kerak. 20 metr, 30 metr masofa bo'ladigan bo'lsa, cherez-cherez uydan o'tgan bo'lsa, to'kitib quvvat pastlab ketadi. Aytadi 235 ko'rsatyapti-yu, quvvat yetmayapti. Amper pastda? Ha, amper chiqdi. Amper pas bo'ladi. Amper chiqdi. Kecha ham xuddi shunda 5 aroqni bir akamiz olib keldi. Ha. 235 ko'rsatib turibdi. Loyani payasini chiqarmayapti. Ha. Bitta qopni olib ketdi. Mana 3.5 ming, mana shu 3.5 million apparatimizda. Ha. Aka shunaqa bo'lsa kerak desam, yo 235 ko'rsatib turibdi. Keyin bitta qo'ydik 202 ko'rsatdi o'kiz. Ha. Qopni mana shunday tashlab chiqarib berdim. Endi nimaga beta chiqaryapti? Amper quvvat kamayib ketadi-da, qancha masofa uzun bo'lsa, quvvat tushib ketaveradi. Mana bunda ham qahol. Qahol chiqarib beradi. Qahol ham. Zo'r. Like bosib o'ramiz akalar. Mashinangiz vaqt zo'r ekan, yoqdi menga. Ko'rdim demaydi ekan. Materiallar ham, hamma yo'g'i baqvat, ham bir kishi aqaqa yetalab ketaverar ekan, zo'r ekan. Baqani shunday ko'tarsa bo'ldi, yetalab ketaverar ekan, da? Yetalab ketsa mana. Bosh qolotdimi, yonmasdan. Bemaron. Bemaron aqaqa qolaveradi. E, gap yo'q, e. 3.5 million akalar arziydi, qarang. Uyingizgacha olib borib ishlatib beriladi, keyin bunda tirishlar sanaveradi. Liboy narsani chiqarar ekan, gap yo'q, e. Makka sirtadiganim sezoni kelyapti. Kakra sezon, Makka nimalar jihozlar pishdi-da mana. Rasa pishdi. Ana buni ham soatiga 1-1.5 tonna chiqazadi. To'kin. 1 soatda, ya? 1 soatda 1 tonna, 1.5 tonna. To'kka qarab yo. To'kka qarab. Quruq bo'lsa, ha? Quruq bo'lsa yaxshi chiqazadi. Quruq bo'lsa zo'r chiqaradi. Qancha o'sha sota, o'sha nima deydi, makka jihori quruq bo'lsa shuncha tez sifatli chiqadi. Buni keyin eksa chiqadi, ha? Nima deysiz? Eksa chiqadi, sindirib qo'ymaydi, yoraqqa ketkizib qo'ymaydi. Eksa chiqadi, xudo xolasa. Jon degiz bor deb, qarang, topib tozalab chiqdi. Qachon bo'lib topilib qoldi? Yerga yaxshisini topa olmadik. Mana singani yo'q. Mana makkamda ko'ringlar. 90-95% xudo xolasa butun. Xudo xolasa. Zo'r. Qancha buni narxi? Bunimiz narxi 4.5 million so'm hozir. 4.5 million so'm. Faqat dastavkasi buni kelishilgan holatda mana laboda bir 4 dona joyini egallab qo'yadi-da. 4 ta egallab qo'yadi. 4 tasi egallaydi. Shuni hisoblab. Mana biznes tizim bo'ladi. Makkani juda ko'p ekan bizda qishloq sharoitlarida olib borib chiqarib, nima deydi?
Sakkana kısız bulayken sezonda o da orada. Tör yarım dediniz mi? Tör yarım milyon son. Dastav kasını kilişim yamalı deyken. 200 gibi bu oldu. Yana bir oda yengilerini soracak ya. Nerede mapkanlar çıkar kürsetemiz? Cadı o ki bana bu nasıl yemekler. Üyü yap koysayacak o ki mahallelerde olamam dediğilerde az kürsetemiz. Cüde zor. Ötken de biz opke bir şeyler gördük de. Çaydı başka ne daha gel. Nerece ve giden boptu bir hem? Necevke'den 3 minutlik kalmasa çok iyi neydi? İşte nasıl mı? Otunam cüde kem gitti herken. 50 litrli bu çıkarsa. 50 litrli ya. Narhı 2600 milyon son. Özbekistan boyunca dastav kasına kabiramız mı? 2600 milyon son Özbekistan boyunca dastav kasına var. Herkeler tez kaynaydı. Herkeli toy marasında yine çaydı tez kaynaydı. Çünkü muamma bu kadar diyor. Adam köpçak yine. Bunda vaş kaynaydı. Bir özüm güvahı buldum. Yüge marasında yine de opkep. Arendeki opkep işleti vaşı zor. Bu tabandan soğuk su koyardı. Metten koyardı. Ha. Bu yaka kaynayken o tutur orada. Kaynayken bak otağı. Soğuk suyu koyup durup uyandan sonra damlap getirir orada. Ne geldi orada. Koldurum yaptı durup hemen soğuk kaynasında kütülmeydi. Kütülmeydi. Zor bana. Şimdi Horazm'daki filialımızdan bana şimdi 2 milyon 500 milyon somdan filialımızı özüne alıp geçişerdi. Karakalpağ'ın Horazm. Karakalpağ'ın Horazm. 2 milyon 500 milyon som. Bana cadılarımız akiler. Üniversiteli, Madrid'li bir kişi işledi dediğin cadı. Bunun numarası materyal nimeden? Kesildi dediğin bıçakla. Bıçakı bana basa törlük, beşlik. Almazını taştan bular. Almazını taştan. Min boyu geliyordun, 1,5 metre, 2 metrelik taştı kesiyordun. Almazı var. Ana şimdi ne bular? Özünüz ötküleydiken de bu. Sıvar kadar hem, peki, ana hemen cahaya sıvar kesiyor, bir hiç olur. Bizde ne mesela bu meydana, az yine pulge, okşat boyu. Ramcılık bu meydana. Yani, hani insan gelse de bir min teden ya yüz teden bir tane etkisi bu kalmasa, sıvar kesiyor, bir ayı bu kalmasa, lakin tekşirinden yakışı öter. Bu da kalasın. Ana. Oh. Daha zoram yok yani. Çot kes yaptım. Ana. Babaca kanca bu narhı? Bunumuzun narhı. Ana. Energetik denemesine yani meydana var diye. Hocam 550 min som. Özbekistan boyunca dastav kasası bor. 550 min som. Dastav kasası Özbekistan boyunca bor. Özü kelib olib ketsangiz nima bo'ladi? Yo'l chiqmaydi. Kelib olsa kelishtirib beramiz. Kelishtirib beriladi, ha? Hammasi bir xil. Kelishtirib beramiz. Samovarni ham o'zi kelib olib ketsa kelishtirib beramiz. Buni ham ke o'ziga olib ketsa kelishtirib beriladi. Mana akalar, mahalla ko'yali pul yig'ib samovar olamiz yurganlar jo'natib qo'ysa, nerjevekadan bo'lgan zanglab, haligi suvni nimasi ta'mi kelib qolmaydi, zangni ta'mi, xudo xolasa zo'ri. Tez qani, haqiqatdan ham akalar olovga ancha nimasi bor. Nima deydi? Ekonom qiladi. Yukimizni ham kulayapmiz. Yuk ham ketyapti mana akalar, xudo xolasa har kuni mana shunaqa labo'da 2 ta bo'lmasam, porterlarda 2 ta 2 ta porter chiqib ketar ekan. Undan tashqari haqida o'sha nima deydi? Xorazmda ham filiallar ochildi, etdi ham har kuni atrofga bor. Mana shular hammasi akalar zakaz. O'z-o'zi yasab qo'yilmagan, hammasi jo'natiladi, qarang, qancha yotibdi, qarang. Mana 14 ta yuklanar ekan. 14 ta tirs ketar ekanlar. Mana 220 voltdan 14 ta. Denovgacha olib berishar ekan, yetkizib olib borib beriladi. Hozir Buxoroga ketyapti. Buxoroga? Ha. Kecha kechib ketdi, bugun ertalab Surxondaryo, Qashqadaryo chiqib ketdi. Kuniga hech bo'lmasa 30 ta fotoapparat chiqaramiz. Har kuni, ha? Har kuni. Har kuni. Hozir mana 14 ta bo'lsa, ertalab chiqib ketgan bo'lsa, уже 28 ta 30 ta bor ekan. To'xtadi. Yarim chora qolgan apparatlar, motorlar qo'yilgan. Ha, bo'ldi, ha? Bular butunlar tayyorlar, akalar, hammasi chiqib ketadi mana. Xorazm filialimizga ketadi. Ha. Yana shanba kuni dastavka qilamiz. Endi kuniga 40 ta 50 ta chiqadi-da. Chetda o'zidan, ha? Chetda o'zidan. Tayyor bo'lib bitishi. Bitishi. Bular mana o'sha yarim holatda bitgan holatlar ekan mana tayyor. Xudo xolasa akalar kelaverasan. Mana u rezinkaligi qattiq holat akalar bu ukamiz oldin ishga olib kelishgan mana hozirgi rezinka vashi yumshoq. Bu o'ta qattiqmi? Tangilayapti. Mana. Buklanmaydi umuman. Qaytmam tushmayapti mana. Ha, qaytmam tushmaydi, ha. Mana. Rezinkani akalar oyda xudo xolasa men ham olaman. Bu qadarga borib solamiz, ko'rsatamiz xudo xolasa. Nomlarni qo'yib qo'yamiz akalar aloqaga chiqinglar. Qanaqa drablga kerak sizga? Nima deydi? 220 voltmi, 380 voltmi hammasidan qo'ldan kelgancha ukamiz sizga chiroyli qilib yetkizib olib boryasa beriladi. Nari tomonda ishlab chiqarish jarayonlari. Arqadoshlar, bitta mishakani ham bitta aytib ketaymi, mana xashak aralashtiradiganda. Ha, xashak aralashtiradigan olib ketyapti. Bundan ko'pchi so'raydi-da, mana akalar 5 ta 10 ta buqa boqadigan, bu 30 ta 40 ta qo'yib boqadigan akalarga tushadi. 200
300 kilo olay. Redüktörsiz, o'zimiz buni yangilab qildik. Traktorda 6 sinalardan o'zimiz chiqardik. Ha. Redüktör qilsak, redüktörda 10 dadan bitta ish bo'lsa atkas chiqib qolyapti-da. Ha. O'zimizga ham ovoragachida bo'lyapti, olgan odamga ham rasxod bo'lyapti-da. Shuning uchun o'zimiz shuni ustida ishlab, o'zingiz ham ko'rdingiz, eko ishlardik. Eko ishlar. Tishlari qarang, katta-katta juplari. Buzib, sochib, buzib, sochib qancha ish olib borildi buni ustida. Qancha bu? 226 kimi bu? Bu 220 volt-ki. Ha. Narxi 6500 ming so'm. 6500 ming so'm. Dastavka qanaqa? Dastavka kelishilgan holatda. Kelishilgan holatda. Kattaroq. Pastokda ham ishlaydi. Bu kattasi. Bu katta akalar, bu mana 50 ta, 60 ta buqa boqadigan, 3-400 ta qo'y boqadigan akalarga vaqti zo'r. Bunga redüktor qo'yganmiz, yangi redüktor qo'yganmiz. Yangi dedi. 3 faza bu, ha? 380 ga ishlaydi. 380 ga ishlaydi. 220 ga ham qilib beryapmiz u, hali past joy bo'lib qolsa bizga ishlamayapti. İşleydi degan san deyapti-da. Lekin to'kingiz pas ekan desak tushunmayapti. Shuning uchun faqat 380 qilib beryapmiz. 380 bo'ldi-ka. Muammosi kamroq bo'ladi. Xudo xolasa svarkalariga, ichlariga garantiya. Molingiz 60 ta mol deb 4 kishi 2 soat qarasa, mana bunda 2 kishi agar yarim soatda qarab bo'ladi. 3 minut tayyorlash tayyorlab bo'ladi-da, akalar. Bu tarafda akalar bilan bichish ishlari, mana bunaqa sinov ishlari chetda bo'ladi. Mana buni sinab 1 soat aylantirib qo'yamiz deysizmi? Ha, 20 minut, yarim soat. 20 minut, yarim soat. Mana shu narsani aylantirib qo'yib qo'yiladi. Effekt yaxshi bo'lgandan keyin kraskaga o'tkazamiz-da. Ha. Sinalarga kira. Shu narsa bas. Misol uchun Buxoroga ham, Samarqandga ham borgandan keyin atkasi qolmasi kerak. Ha. Shuning uchun hammasini mana sulosni tushib chiqib o'rganib ketgan bu. Sulosni nima qilib, keyin svarkaga beriladi. Bu yerda hammasi akalar yig'iladigan joylar. 380 apparatlarimiz. 380lar ham bor. Benzinli. Ha. Buni biz ham Andijonga tayyorladik. Benzinli ham bor aytmoqchi, benzinga, salarkaga hammasi bor. Salarkani hozir Namangan akamiz tayyorlab berdik. 53 mashinaga tashlaydigan qilib. Slusni tashlaydigan qilib tayyorlab berdik. 53 shuni tashlab beramizmi? 53 shuni tashlab beramiz. Mashalloh. Bo'yi 3 metr qilib. Yo'q, yo'q. Bu yerda mana zagatovka. Zagatovka bular hammasi. Kontenerdan hali 3 million so'mlik apparatlarimizni ishlatamiz mana shu listdan. Kontenerdan, ha? Ha. Bu ichkarida pichoqlar tayyorlanadi. Mana pichoqlar tayyorlanadi akalar. Zagatovkalar. O, alaga yangilik ham bo'lyapti. Karmarazdachi qilinyapti akalar, qo'l bola qilib zakazga katta mol firmasi bor akamiz zakaz berishdi. 300-400 ta mol bo'qadigan akamizga mishalka, mishalkasi bilan hamma yo'q ichida bo'ladi uni. Mana bayoqda ham tayyorlanyapti hoj aka apparatlar. Mana svarkalarni ham ko'rsating mana hammasi xudo xolasa svarkasi zo'r. Mana aka sanlik o'tib ketmasligi uchun mana suv o'tib ketmaydi xudo xolasa. Svarkalarni ko'rsating mana svarkalari ham tanalar. Cho'tib qo'ygan. Yo'q, yo'q. Mana mola. Kattalarimiz. Buni olay kattalarimi? Ha, o'sha yangi apparatlarda. Yangi apparatlar, kattalari mana. Mana bu mana bu yerlar to'liq kemping, mana shu tepasi. Kempingdan qilinadimi, polmi? Buda mustahkam qilinganda. Tayyor. Mana to'liq kemping. Pichoqlar. Mana bu narsalar misol qalin bo'lganlar hisobiga svarkada ishlatamiz. Faqat o'sha ugunliga ishlaydi. Bular makka stey deganlar. Makka stey degan. Tayyor mana ishlatib kraskaga kirib ketadi akalar. Ana. Juda katta sex. Mana bu akalar Turkiyadan katta mol firma bor akalar Turkiyadan olib kelyapti. Karmarazdachi deydi, nima deydi? O'shani ukamiz qo'l bola qilib o'zlari yasabdi buni. Zakaz berdi. Qayerdan zakaz berdi dedingiz? Buni Mavlon akamiz Farg'ona Quvadan, Quva shahridan, Quva tumanidan zakaz berishdi. Molga akalar ichida o'zi somoni, bedar ham yo'q, yemini solasiz, bir xil ravishda nima deydi, aralashtirib bir xilda mollarga to'kib beradi ekan, buni qarang. Traktorga moslanyaptimi bu? Traktorga, anchitga traktor ulanadi. Qishloq xo'jaligini traktorni shanba kuni olib beraman dedi. Aha. Olib kelsa, ular qishloq xo'jaligiga moslab, qishloq xo'jaligini o'zida aylantirib, o'zi tashlab ketadigan qilib beramiz. O'zi tashlab ketadigan, o'zi buni ham o'zi ochadigan qilib. Silindrli qilib. Silindrli buni o'zi. Lentani ham o'zi keltirib bo'ladigan qilib beramiz. Mana akalar. Mana bitta ani aylantirsam, o'zi hammasi aylanadi. Mana shu bitta harakatimdan. Bo'ldi. Lentaga aylanadi. Lentaga aylanadi. Gap yo'q. Mana akalar, palon 10 ming dollarga, 8,5 ming dollarga olib yotasiz mana tayyor mana. 3dan 1ga ham tushmaydi bu. 3dan 1ga ham tushmaydi. Katta mol firmasi bor akalarga haligi mishalka ham olmay qo'yaveras ekanda. Hammasi bittada. Bittada hammasi. Yem, bem, hammasini aralashtirib, bittada tirs soluvchi ham ichida bo'lar ekanda. O'zi solib beraver ekan to'kib. Kubi ham katta buni. Kubi ham katta. Endi xudo xolasa sinab bitta videosini qo'yamiz buni ham. Xudo xolasa. Agar shu
videolarimizda xato nuqsonlar bo'lgan bo'lsa uzr so'raymiz. Xudo xolasa keyingi videomizda yangiliklar ko'p, yana nima deydi, g'oliblarni aniqlaymiz. Xudo xolasa. Boshqacha bo'ladi akalar endi. Nafaqat dirabilga, boshqa narsalar ham qo'shiladi, ha? Shunaqa. Yangiliklar bor. Ukamiz ishlariga omad. Nima narsa kerak bo'lsa, xudo xolasa xalqqa ehtiyoji bor narsani sifatli, arzon qilib tayyorlab harakat qilamiz, xudo xolasa chiqarish. Xudo xolasa. Faqat izlanib, yangilik qilib harakatdan qolmaymiz. Xudo xolasa, yashang. Shu akalar, sog' bo'linglar. Videomizga agar malol kelmasa bitta layk bosib yaqinlarga, chorvodan akalarimizga jo'natib qo'ysa degan umiddamiz. Qo'ldan kelgancha syomka qildik. Salomat bo'linglar. Boburjon, siz bilan yana ko'rishguncha sog' bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Salomat bo'ling.